Internetda mashhur bo'lgan дальнобойщик ni rasmini ko'rganmisiz? Uzoq vaqt грузовик haydab, quyosh asosan bir tarafiga tushgani uchun o'sha tarafi qanchalik o'zgarganiga e'tibor bering. Buning sababi quyoshdagi ultra binafsha nurlar. Aynan ular quyoshda kuyishga aybdor. Radiatsiyasi teri saratonini ehtimolligini oshiradi. Kollagen parchalagani uchun vaqtli ajinlar tushadi. Pigmentatsiya, ya'ni dog'larning sababchisi ham shu. Yechimi oddiy: SPF, ya'ni quyoshdan himoyalovchi faktor. O'zbekistonda ultra binafsha indeks asosan o'rtachadan baland. Shunga уход ni nimadan boshlagan ma'qul deb so'rashsa, SPF deb javob beradi. Endi SPF turlarini ko'raylik. SPF 50 da 50 nima degani? Terining o'zini himoya vaqtini 50 marta oshiradi degani. Ya'ni SPF siz quyoshda 10 minutda kuyib qolsangiz, SPF 50 bilan 500 minut, ya'ni 8 soat yurishingiz mumkin. Lekin suzganda yoki terlaganda har 2 soatda yangilab turish kerak. Keyingi safar yuz turiga qarab SPF tanlashni o'rganamiz. Endi esa men o'zim ishlatadigan SPFlar. Skin 1004 dan Beauty of Joseon, Round Lab Березовый сок, Innisfree Гиалуроновый SPF. Hozir yaxshi SPFlar aslida juda ko'p. Shunga ishlata qoling уже. Kommentda esa sizga yoqadigan SPF ni yozib qoldiring. Undan tashqari SPF ning qalin qavat bo'lishi juda muhim. Dermatologlar oddiygina qilib ikkita barmoqqa yetadigan SPF yuz va bo'yinga yetadi deb aytishadi. Keyingi safar uy sharoitida yasaladigan SPF haqida gaplashamiz.